Borasiz 500 ming so'm. Bodiriga Komilov nomlaridan salom. Qaydasiz? Bir gilam, bir elektron pechka, bir blender, bir termos 50 dollar. Choping yigit, chopamiz, harakat qilamiz. Qani, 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 Nuryigit polvon mahkam bo'ling. Nuryigit polvon mahkam bo'ling, faqat orqaga o'tmaysizlar yigitlar. Faqat orqaga o'tmaysizlar. Sotmanaga nazorat qilasiz. Qani, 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 Nuryigit polvon mahkam bo'ling. Semичка Qani suv Bekzod kerak. polvonga o'tyapti. Qani, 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 harakat qilamiz yigitlar, harakat qilamiz. Qani chopamiz yigitlar, chopamiz. Qani Toshkent Bektemir, Botir aka Komilovning ko'pkarisining oxirgi marra solimlari. Aka chopiryapti aziz do'stlar, chopamiz. Oson emas bu maydon ichida turmoqlik. Eng keng, eng keng tanimasi begar qoshiga, oldiga ishlating qarab yoshiga. Alamdan ko'zingiz qonga to'lsa ham, iltimos urmangiz otning boshiga. Qani chopamiz yigitlar, oxir. Oxir aziz do'stlar, borasiz 500 ming so'm. Haydasiz 9 so'm. Sotmanaga nazorat qilasiz. Jarayonni ichidagi davomligilarimiz hal qiladi. Biz xizmatda. Buyoqqa kelmanglar akalar. Faqat halol bokiga halol Kaç, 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 kaç. Qara, tort, qara. Asilbek polvonda adashmasak. Borasiz 500 ming so'm, qaydasiz bir gilam, bir elektron pechka, bir blender, bir termos 50 dollar. Ana bir 9ga chopasiz yigitlar, harakat qiling. Chopamiz yigitlar, chopamiz. Ana do'stlar, harakat qiling aziz do'stlar, harakat qiling. Oxir, oxir, oxir. Pastki marramizga to'yimizning oxirgi marrasining borishiga Asilbek polvon tashlab kelyapti. Asilbek polvon omon bo'lsin. Asilbekka tezlashamiz. Qani oxir, oxir, oxir. Qani Ahror polvon mahkam bo'ling. Pastki marramizga Asilbek polvon tashlab kelyapti. Omon bo'lsin Asilbek polvon, tabriklaymiz Ohangaron Qozoq hududi polvoni. Asilbek polvon omon bo'lsin. 500 ming so'mga oxirini borishiga tashladi. Arg'indan Avaz Xo'ja akamiz zotlari bilan. Avaz Xo'ja akamizni majburiyati qani keldi oxir. Quvonbek emas, hisoblayapti. Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Omon bo'lsin, murtakizmi? Tabriklaymiz, tabriklaymiz. To'ytepa Qorasuv, O'tkir Hoji akamizning Murtaza yotlari bilan bugungi to'yimizning qahramoni Ahror polvon omon bo'lsin, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz, tabriklaymiz Murtajiz. O'tkir Hoji akamizning Murtajizi bilan bugungi to'yimizning mutlaq qahramoni. Tabriklaymiz Ahror polvon omon bo'lsin. Xush kelibsizlar, omon bo'linglar. Tabriklaymiz to'yimizning oxirgi marra borishiga do'stlar Asilbek polvon Toshkentdan Avaz Hoji akamizning majburiyati bilan yuqori marramizga Ahror polvon O'tkir Hoji akamizning Murtajiz bilan qahramon bo'ldi. Duo qilamiz.